2023 yılning 10-may kunidan 10-iyun kuniga qadar poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari boshlandi. Unda giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy savdosiga qarshi keng chora tadbirlar olib borilmoqda. Navbatdagi tezkor tadbir Chilonzor tumanida o'tkazildi. Unda 87 million so'mdan ortiq turadigan kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni sotmoqchi bo'lgan shaxslar qo'lga olindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati hamda Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir olib borildi va tezkor tadbirda o'zingiz mana ko'rib turibsiz, trapitamid hamda regapen kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olingan. Tezkor tadbir davomida 1007 dona regapen va 150 dona trapikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari topilib, dalil sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi, ya'ni kuchli ta'sir qiluvchi yoki zaharli moddalarni qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari davom etmoqda.